Bolaligu diydor shirin, orziqib urar yuraklar. Yaxshi qoling, bizni maktab sari eltgan ey yo'laklar. Bolaligu diydor shirin, orziqib urar yuraklar. Yaxshi qoling, bizni maktab sari eltgan ey yo'laklar. Sinfdoshlar, sinfdoshlar, xayr so'zini aytolmaymiz. Nahot endi bu dargohga bola bo'lib qaytolmaymiz? Sinfdoshlar, sinfdoshlar, xayr so'zini aytolmaymiz. Nahot endi bu dargohga bola bo'lib qaytolmaymiz? Chalindi so'nggi qo'ng'iroq, ushbu kun kelar bilardik. Kecha maktab quchog'ida sho'x shodon o'ynab yurardik. Sinfdamiz so'nggi bora, ko'zimda qoldi yoshlarim. Sinfdamiz so'nggi bora, ko'zimda qoldi yoshlarim. Qaniydi kunda kun ora ko'rishsak sinfdoshlarim. Qaniydi kunda kun ora ko'rishsak sinfdoshlarim. Sinfdoshlar, sinfdoshlar, xayr so'zini aytolmaymiz. Nahot endi bu dargohga bola bo'lib qaytolmaymiz? Sinfdoshlar, sinfdoshlar, xayr so'zini aytolmaymiz. Nahot endi bu dargohga bola bo'lib qaytolmaymiz? Maktabdagi muhabbatim hamroh bo'l bir umr bizga. Telbalarcha oshiq edim qo'shni sinfdagi qizga. Xarxashalar qilgan bo'lsak yosh boladay goh-gohida, ma'zur tuting ustozlarim, siz qalbimiz ardog'ida. Sinfdoshlar, sinfdoshlar, xayr so'zini aytolmaymiz. Nahot endi bu dargohga bola bo'lib qaytolmaymiz? Sinfdoshlar, sinfdoshlar, xayr so'zini aytolmaymiz. Nahot endi bu dargohga bola bo'lib qaytolmaymiz? Nahot endi bu dargohga bola bo'lib qaytolmaymiz? Nahot endi bu dargohga bola bo'lib qaytolmaymiz? Assalomu alaykum. Mening qadrdon, beg'ubor, maktab davrlarimni yodga soluvchi aziz sinfdoshlarim, davramizga fayz berib o'tirgan muhtaram va suyukli ustozlarim. Bugun hammamiz uchun tarixiy, hayajonli va juda qadrli kun. To'g'risi, roppa rosa 30 yil oldin, 1996-yilda xuddi shu maktab partalaridan katta orzular bilan hayotga uchirma bo'lgan edim. Vaqtning shiddatini qarangki, ko'z ochib yumguncha 3 ta 10 yillik vaqt o'tibdi. Biroq bugungi diydor onlarida quvonch bilan birga qalbimizda chuqur bir mahzunlik ham bor. Bizga ilm bergan, hayot yo'lini ko'rsatgan, lekin bugun oramizda yo'q bo'lgan, boqiy dunyoga rihlat qilgan aziz ustozlarimiz va qadrdon sinfdoshlarimiz bor. Ruhlari shod bo'lsin deb ularning porloq xotirasini yodga olishni o'z burchimiz deb bilamiz. Bizga otalik va onalik qilgan qadrli o'qituvchilarimiz Otaxon Boboyev, Abduqodir Quronboy aka, Qobulov Yusufboy aka, Bekchanov Rustam aka, Abdullayev Bozorboy aka, Anabiy opa, Matyoqub aka, tarix fani ustozimiz Sotimboy aka, Otajonov Oybek aka, Muso ota va mening suyangan tog'im, ustozim otam Ahmadjon Safoyevlar va qadrli sinfdoshlarimiz To'lqinbek Safoyev va Zamira Karimboyevalar oxiratlari obod bo'lsin. Fursatdan foydalanib, oramizda erta ketgan mana shu aziz insonlar xotirasi uchun sizlardan bir daqiqalik sukut saqlashni so'rayman. Rahmat. Aziz sinfdoshlar, muhtaram ustozlar, bugun sizlarning chehrangizga qarab o'sha sho'x shaddod, beg'ubor bolaligimizni xuddi kechagidek his qilyapman. Maktabni bitirgach, men ona vatanimiz oldidagi yigitlik burchimni bajarish, uning sarhadlarini himoya qilish yo'lini tanladim. Milliy xavfsizlik xizmati Toshkent Oliy harbiy chegarachilar bilim yurtida tahsil oldim. Birinchi diplom bo'yicha huquqshunoslik fakultetini tamomlab va bu bilim bilan harbiy faoliyatimda ham, hayotda ham menga katta poydevor bo'ldi. Vatan himoyasi yo'lida kalendar hisobida 20 yil staj bo'yicha 26 yillik sharafli xizmatni o'tadim. Sarhadlarda yurt tinchligi yo'lida polkovnik unvonigacha bo'lgan yo'lni bosib o'tib, qator davlat mukofotlariga loyiq topdim. Xizmatdan so'ng jonajon elimizga qaytib, tuman hokimining chegara masalalari bo'yicha yordamchisi, mahalla kengashi raisining birinchi o'rinbosari, tuman hokimi o'rinbosari lozimlarida el xizmatida bo'ldim. Jamiyatda adolat va shaffoflikni ta'minlashga hissa qo'shish maqsadida 2022-yilda antikorrupsiya ommaviy axborot vositasiga asos soldim. Hozirgi kunda butun O'zbekiston bo'ylab faoliyat olib bormoqda. Shu bilan bir qatorda zamon vositasiga hamnafas bo'lish, ilmdan to'xtamaslik uchun ikkinchi oliy ma'lumotni oldim va yaqindagina 2025-yilda Toshkent davlat iqtisodiyot universitetini tamomlab, iqtisodchi diplomiga ega bo'ldim. Hayotimdagi mas'uliyatli va Yaratganning menga bergan eng go'zal tuhfalaridan biri 2022-yilda o'zimiz o'qib ulg'aygan, bizga ilm va tarbiya bergan mana shu jonajon maktabimizga direktor etib tayinlandim. Aziz do'stlarim, hayot nafaqat xizmat va lavozimlardan, balki go'zal oilaviy baxtdan ham iborat. Maktabni bitirganimizdan 5 yil o'tib, 2001-yilda oila qurdim. Yaratganga shukr, bizga 2 qiz, 2 o'g'il farzand berdi. Katta qizim Oynisa psixologiya pedagogika yo'nalishini tamomlab, hozirgi 42-sonli maktabda psixolog bo'lib ishlab, ta'limga hissa qo'shmoqda. Ikkinchi farzandimiz Asadullo 2006-yilda Farg'onada tug'ildi. Hozir Samarqand davlat chet tillari institutida rus tili mutaxassisligi bo'yicha birinchi kurs tugatdi. Uchinchi farzandim qizim 2007-yilda Andijonda tug'ildi. Hozir Osiyo xalqaro universitetining oliy hamshiralik fakultetida tahsil olmoqda. Kenjamiz Temurmalik esa hozir mana shu o'zimiz turgan maktabning 3-sinfida a'lo baholarga o'qib kelmoqda. Muhtaram ustozlarim, bugun biz erishgan barcha yutuqlar, unvonlar, diplomlar va lavozimlarning zamirida eng avvalo sizlarning chekkan zahmatingiz, bergan tarbiyangiz va duolaringiz mujassam. Bizga nafaqat fanlarni, balki insoniylikni o'rgatdingiz. Bizning muvaffaqiyatlarimiz sizning mehnatingiz mahsulidir. Sizlarning oldingizda bir umr ta'zimdamiz. Boshingiz toshdan bo'lsin. Sog'lik, salomatlik sizni hech qachon tark etmasin. Bugun men bu yerda faqat maktab direktori yoki yurist sifatida emas, eng avvalo sizlarning o'sha qadrdon sinfdoshingiz, farzandingiz va sodiq do'stingiz sifatida turibman. Men mana shu maktab ostonasiga har kuni qadam qo'yganda nafaqat bugungi o'quvchilarni, balki partada o'tirgan sizlarni, bizni o'qitgan ustozlarimizni ko'rgandek bo'laman. Sizlarning maktabimiz hayotidagi o'rningiz, xotirangiz men uchun juda qadrli. Bu dargoh bizni odam qildi, bizga hayotni o'rgatdi. Kelinglar, bugun tashvishlarni, barcha lavozimlarni, unvonlarni bir chetga surib, maktab davriga qaytaylik. Diydor shirin, do'stligimiz abadiy bo'lsin. Kelganingiz uchun rahmat. Sog', salomat bo'linglar. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Ustazlarimiz bilan o'sha paytda bizni maktabimizda direktorlik faoliyatini olib borgan ustozimiz Musulmon Yo'ldoshovich Kakavayevga so'z berib, yo'qlama qilishga kirishsak. Marhamat. Endi qaranglar, rasm olib tashlaymiz. O 75'i saqlamıyor. İçini açıp 35 yıl oldu. 8-sinfdagi jurnalimiz, sababi shu vaqtda hammamiz shu sinfda bo'lganmiz, keyin u variantdan o'zgarib ketganda. Şu vaqtda endi jurnallarimiz shundayroq qaytdi. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, aziz o'quvchilarim. Avvalambor hammangizni bugungi 30 yillik yubileyingiz bilan chin yurakdan tabriklayman. Oilangizga tinchlik, totuvlik, qo'shqonlaringiz bilan qo'shaqlanib, baxtli, saodatli umr ko'rib, farzandlaringizni rohatini ko'rib yurish nasib qilsin deb qilaman. Endi bu tadbir endi shunday bir quvonchli kunlarga to'g'ri kelib turibdi. Kuni kecha 25 may so'ng qo'ng'iroq bayram inshaalloh butun maktab O'zbekiston bo'yicha dunyo yuzida hamma joyda tadbirlarni Bahodir boshchiligida shu yerda juda ajoyib bo'lib o'tdi. 13-maktabda Telegram kanallarda ko'rgan bo'lsanglar. Qolaversa kecha Qurbon hayitini o'tkazdik. Bu bayramlar bilan ham sizlarni tabriklayman. Ustoz, marhum o'qituvchilarimiz, bir ikki sinfdoshlarimiz qaytish bo'lgan ekan, vafot bo'lgan ekan, ularni oxiratlari obod bo'lsin, Xudoyim joylari jannatdan bo'lsin. Sizlardan, bizlardan rozi bo'lsinlar Xudoyim. Endi bu jurnalimiz 8-sinfdagi jurnal, 28 o'quvchi ekan, 8-A sinfda. Shularni ruxsatingiz bilan Azimik Nizomiddin, Alimova Maqsuda, Bahodir qarshi aytaverasiz-ku, bu yerda tadbirlar endi ozgina nima bo'lsin-da. Bahodir aytadi, 80 o'quvchi bitirdik, 95-96 o'qish yilida kimdir direktor maktabda, ey qizil attestat berdilar, o'qishga shular kira olmadi. Lekin bir man kiribman. Bu ham Bahodir. Maqsuda man aytgan Maqsuda keldi baribir. O'zi o'qishga kirdim deydi. Maqsuda keldi 96-yilda. Bitirgan yili. Sen texnikumga kirding, ku oliy qo'mondon. Shundan beri shu. Men kelganda lekin Xudoy birinchi Bahodirdan qancha faxrlansa. Nima faxrlanamiz, nima maqtanamiz? Lekin qarang, hozir O'zbekiston bo'yicha. Hamma taniydi. Antikorrupsiya rahbari. Maktab uchun, tumanimiz uchun juda ko'p ishlarni ishladi. Ishingizga rivoj, kelajagingiz bundan porloq bo'lsin. Hammangiz ham juda yaxshilar. Sinfdoshimiz. Bilimli bo'lgan. Hammangiz ham Xudoga shukur, bu yerdan yakimizga kelib bo'lmasa, oila daromadli bo'ldi, boshqa bo'ldi deb Xudoy taolo aytadi, 32 tishini bergan Xudoyga rizqini ham beradi. Shuni aytgandek, birimiz bundan non cho'rtak yuribmiz, birimiz bundan ish qilib, hammamiz Xudoga shukur, hech bir-biringdan kam joyimiz yo'q. Hammangiz oilangiz bilan tinch, totuv, farzandlar rohatini ko'rib yurish nasib qilsin Xudoy. Bu to'g'ri zamonda boshqalarning odamni o'zi yo'q. Oliy ma'lumotli bo'lsam, o'rta maxsus bo'lsam va boshqa ishda bo'lsam. Keyingi o'quvchimiz Olimova Komila, Bekturdiyev Xursandbek, Jumaniyazov Elmurod, Moskvada. Karimboyev Bozorbod, Karimova Zamira. Karimova Zamira. Sen yazamading. Yozib yopib ketgan. Karimova Zamira, Latifova Zuhumar, yanlishdan. Matirzayev Shuhrat, Shuhrat yo'qmi? Nuronbekov Hikmat, Rajab Abdurim, Ro'zimova Zulfiya, Saburova Gulbahor, Safoyev Bahodir, Safoyev To'lqin, endi To'lqin farzandlar Sanjarbek qatnashyapti. Juda ajoyib yigitlar, buxgalter bo'lib, iqtisodchi bo'lib, ishlari qanchalik tashkilotchi, juda aktiv, joylar jannatda bo'lsin, yo'llar bersin, kelajak porloq bo'lsin bolam. Hozir bugun tug'ilgan kun ekan, bizlardan, sizlardan rozi bo'lsin. Ishingga rivoj bolam, xayriyatlar. Suvonov Ravshanbek, ana sartaroshdan sartaroshi. Nargiza, Yangi Bozorboy, Xudoybergan Ravshanbek, ustalarning ustasi. Xo'jayeva Nazokat, Egamberdiyeva Sharofat, Egamberdiyeva Saida, Yaqubova Shermira, Kimni deysan? Ha? Yusufbayga. Qalandarova Nafisa, yana Qalandarova. Qalandarovani endi maktabda ishlagan tashkilotchilik ishlarini aytmasadan biladi, cho'zmagan biladi. Men bilaman. Yo'q, bir boboyam boshqa ishlaysin. Boboyam ekan, shu Odil o'zmakan, men o'sha Dan urush bo'lyapti, o'quvchi bo'lganman, bunday yo'lga aytdim, hammalardan Hamma ishingizni aytadim-ku, hadishlasi eshitib berdingiz-ku. Jurnaldan kelarim, shahridan tashlayrim. Yo'l kamchiligini bahasi yo'q, bahana qo'yib berdi. Jurnal yazmayadi. Man yozish ishlarini qarab qo'yib berdim. Neler hech qaysi kam emas. Pazar bo'laverma. Pazar Chibon berdi. Murod so'zim bor. Bu bizning jurnalda bor. Hozir jurnalda. Hamma jurnalda bor ekan. Xudoyning bu sinfnikidan bor, bu sinfdan bor, yo'q. Bunda yo'q, biz yaxshi. Otajon Hamid. Farzandlar Hamid uchaga o'zim. Bora. Ajoyib bo'lgan 20 yillik tadbirlari. Bugungi tadbir Xudo xohlasa undan yomon bo'lmaydi. Tashkilotchilarga katta rahmat bizim nomimdan, Isroil jamoasi nomidan rahmat aytaman. Ularning kelajagingiz porloq bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin, neki orzu umidlaringiz bo'lsa, hammasi ro'yobga chiqsin. Ana ota-ona bo'lib, Xudoga shukur, ayrim vaqtida aql berib, unga bunga, hey, bunday bo'ladi, bunday bo'ladi deb, ha, bolalar, qizlar, ko'plaring bolalarinizni uylantirdinglar, qizlarni chiqardinglar turmushga. Shular rohatini ko'rish, baxti saodatlaringizni nasib qilsin. Inshaalloh o'sha ustozlarimiz ham keyingi yubileylardan o'tirish bizlar ham, sizlar ham nasib qilsin. Zamonamiz tinch bo'lsin. Neki orzu umidlarimiz bo'lsa, hammasi ro'yobga oshirilsin. O'qituvchilar, ishlab yurganlarga kuch quvvat. Rahmat, sog' bo'ling, salomat Har kuni haftani boshlanishida lineyka o'tkazamiz, har shanba kuni haftaga yakunlaymiz. Shunda o'quvchilarga savollarni beramizda, misol fizika bo'ladimi yoki matematika bo'ladimi yo boshqa tarixmi, bilmaydiganlardan keyin aytaman. Keyin bilasizlarmi deyman, ustoz Otaxon akani duoxona demasan. Nima uchun biz bilamiz bu narsalarni? Bu fizikani ham bilaveramiz, buni biologiyasini ham, buni kimyasini ham. Nima uchun? Sabab biz ham deyman, Rahmatulloh akam ustoz o'qitgan, Karimboy Xolmurod akam o'qitgan, mana Qo'simboy otam o'qitgan, Do'g'im otam o'qitgan, Gulchiram o'qitgan, o'zlarimizni har lineykada aytib, o'quvchilarga aytaman. Shunday buyuk odamlar o'qitgan ekan. Haqiqiy o'zini nomini butun dunyoga dog'ilon darajadagi kuchli ustozlar o'qitgan deb aytib faxrlanaman. Haqiqatdan ustozlar sizlarni shu tarbiyalaringiz bilan shu kunlargacha yetib keldik. Hammasi uchun katta rahmat. Endi bir so'z beraman sizlarga. Shu bizlarning tilaklaringiz bo'lsa, Rahmatulloh ustoz xalq o'qituvchisi darajasini yetdilar. Shu shunday bir chetdan bir qisqacha o'zlaringiz tabriklaringizni rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, aziz o'quvchilarimiz. Bugungi shu qutlug' ayyom bilan o'rta ta'lim maktabini yakunlaganingizning 30 yilligi bilan chin qalbimdan tabriklayman. Xudoyim shu 30 yilligi emas, shu 50, 60, 80 yillik yubileylarni shu o'tkazish sog' salomat birgalikda bo'lib nasib etsin. Barchangizni uzoq sog' salomatlik, oilalaringizda tinchlik, omonlik, farzandlarning shu rohatini, oftob cho'g'dan rohatini ko'rib yurishini nasib etsin. Alloh sizlarni hamma bir-biringizni to'yda, yaxshi kunda tabriklab yurish nasib etsin. Ustozlarni hammasini uzoq umr, sog' salomatlik tilayman. Yana bizlarga ta'lim berib o'tgan ustozlarimizni ruhlari shod bo'lsin deb. Rahmat. Hurmatli shogirdlar, haqiqatan mana maktabni yoshlikni eslab, hurmatli ustozlarni eslab, mana 30 yillik yubiley tashkil qilib tabriklaymiz. Allohim bundan keyingi 40 yillik, 50 yillik yillarga ham yetishlarimizni muyassar qilsin. Rahmatli ustozlarni, rahmatli shogirdlarni eslab o'tib, yaqin joylarda yaxshi bo'lsin, iymonlari hamroh bo'lsin. Mana sizlarga endi tilaklarim bizlarga o'g'il qiz, vaqti cho'g'liqlarni ko'rish nasib qilsin. Hammangizga kuch quvvat, tashkilotchilarimizga katta rahmat. Assalomu alaykum, o'qituvchilar, ustozlar. Mana bugun bir quvonchli kuni shunday davrda to'g'ri kelib turibdi, yomon aytib o'tdilar. Maktabni 25-marta yakunlab, biroz shamol qalqon vaqti, ikkinchidan ayt bayram vaqti ekan. Albatta shu davrda yana 30 yillik yubiley berayotgan ekansizlar, ularni tashkil etgan tashkilotchilarga avvalambor sog'lik, salomatlik, kuch quvvat tilaymiz. Shu 30 yillik yubileyingizni shu sinfga kirgandan hozir O'zim o'ylab o'tiribman. Ko'nglimdan shunday narsalar o'tdi. 30 yil ichida kim qanday bo'lgan. Hammangizni ishlaringizga muvaffaqiyat tilayman. Martabalaringiz bundan ham ulug' bo'lsin. Hamisha sizlarni shu yaxshi duolarni aytib, sizlarni shu martabangizni quvvatlab yurganimiz. Hammangizga katta rahmat. Tashkilotchilarga ham rahmat. Sog' bo'linglar. Böyle her sınıftan insan. Avvalambor shu taklif shu narsani bir yerga keltirib, shu narsani tashkil etganlaringiz uchun hammangizga rahmat. Man shu har bir o'quvchim bilan o'qigan bo'lsin, o'qimagan bo'lsin, hammangiz bilan faxrlanaman. Xudoyim oilalaringiz tinch bo'lsin, hammangning rohat farog'atda. Sizlar ham farzandlaringizning yordamida. Faqat ustoz o'qitgan ustoz emas, har bir kasbning egasi ustoz bo'lgan. Shu ustoz sifatida hammangiz shogirdlaringizni ardoqli bo'linglar. Sizlarni ham shu shogirdlaringiz ardoq bo'lsin, hurmatingizni joyina qo'ysin. Yine aramızda yo'q o'qituvchilar eslandik, hamkasblarimiz, o'quvchilarimiz bor ekan yine. Alloh rahmatini rahim olsun, oxiratlari obod bo'lsin. Sizlarning kelgusi ishlaringizda muvaffaqiyat tilayman. Shu 30 yillik, 40 yillik, 50 yillik yubileylardan hech kim qatorimdan kam demay, sog' salomat shu kunlardan o'ynab o'tkazish nasib etsin. Har biringiz bilan faxrlanaman. Rahmat. Mana maktabni tugatganingizga 30 yil to'lib, kechasi kuzatib shu yubiley kechangiz bilan tabriklayman. Kelasida shu 70-80 yillik yubileylarni o'tkazish ham sizlar ham muyassar etsin. Shu qatorda bizlar ham qatnashib yurishni Allohni o'zi muyassar etsin. Mana o'tgan ustozlarimizni yod qilib, o'tgan shoirlarimizni yod qilib, bizlardan rozi bo'lgan ruhlari shod rozi bo'lsin. Sizlarga kuch quvvat tilayman. Kelajakda shu vaqtda cho'g'liq yo'llarni bizlar o'xshab pensiyaga chiqib, pensiya gashtini surib yurishliklar muyassar etsin. Xonadonlaringizda hamisha yaxshi kunlar to'ylar bo'lsin. Topganlaringiz to'ylari yaxshi kunlari bo'lsin. Yana bir bor bugungi yubileylarimiz qutlu muborak bo'lsin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. Qutlu muborak etsin. Ben en son usulüce geldim. Demez söyleyin, bunlar tayyorlanıp kalacak. Gelin. Bunu ya eldinden bir kadar söylüyor, getirmez. Yok abi bir daha gel. Darullah kısıtman ziyaret elindeki kısıtman. Kuningiz bilan inshaalloh payg'ambar bilan tabriklayman. Ilohim umrlaringizga barakat bo'lsin. Oilalaringizga barakat bersin. Kasbkorlaringizga rohatini ko'ring. Bolalaringiz rohatini ko'ringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Oilalaringizga tinchlik, xotirjamlik tilayman. Bizlarni siylasin, sizlarni Xudo siylasin ilohim. Hammangiz oilalaringizga bosh bo'lib turinglar. Ilohim 50 yilliklarda ham o'tirish nasib etsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Aleyküm söz veremiz. Şimdi pul verecek söylediği adamlar Türk'ümle. Gerek Allah. Yok söyleyen için var. Muhafızam aytıp alaman asısı. Ustam aytıp alaman en yakın söylüyor. Bugün tarix, yani 30 yillik tarix ekrana yine bugün can hocam olan kendisi sebepçisi yubiley, təbrikimiz hemen yerine yubileyler. Aziz ustozlarimiz aytganidek, boshimiz qo'lidan yubileylardan chiqmasin. O'shanlarni quchoqlardim. Inson kamolga yetib qoldi. Yo'q, man aytayotgan boshqa narsa o'zidagi inson voyaga yetib 40dan o'tgandan keyin orqasidan shunday boqsa, Alisher 35 ekan. Orqasidan boqsa, уже necha yetishib yotganini ko'radi keyin avlodini. Hozir yana aytganlaridek kimdir farzand o'xshaydi, kimniki uylarida oqib ko'rdinglar, boshqa etdinglar, oqlarni maktabga yetishdinglar. Bu sizlar mevangiz. Qisqasi, hammangizga baxt omadi, kasbingizdan barakat topib. Yana men bilgan o'quvchilar ichida Ravshanbek Elardan hunarmand usta, mexanizator, Umaroy ham shunday, Abdulla boya fermer, Ro'zimboy usta. Ey, bu ko'rma, kaltalash. Hayotda o'z yo'lini Bozorboy, Hamid, Azamat, o'g'il bolalar aytganda hammasi el ardarini yurgan hunarmand, usta, mexanizator, boshqa bo'lsin, hammasi o'z yo'lini topgan. Oilasini qo'shilib yuribdi. Qizlari xuddi shunday, hammasi hayotda o'zimda. Hammani chehrasi aytib turibdi o'zi hayotda ne kerak. Hamma rozi hozir hayotdan. Ilohim shu vatanimizda ko'z tegmasin, yurtimiz obod, tinch bo'lsin. Osmonimiz musaffo bo'lsin. Darajamiz uchun qo'yilsin, tabrikimiz yana muborak. Bozorga tashlab berajak boshlab. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar va hammangizni bugungi yubileyingiz bilan tabriklayman. Bir qandaydir bir nega borgan vaqtimda mani ko'zimga yosh aylanib deyaveradi. Shu jurnallarni ko'rsam, shu o'tmishga nazar tashlasam, mana shunday bir odamda hayajon paydo bo'laman, shu ko'zimga yosh aylanadi, qalbimga yosh aylanadi. Bu degan gap umrimizni o'tib borayotgani, umrimizni qanchalik narsa o'tib ketdi. Bir ko'z ochib, ya Luqmon aytgan edi-ku, 1000 yosh yashagan, 1000 yosh yashaganda shu bir kun yashagandek bo'lmar ekanda. Qarab o'tirsam odamzod hayotdan do'ymaysan, insoniyat. Bir yana hamma ustozlar bir tildan o'qitdi. Ro'zim akam yana jismoniy tarbiyadan o'qitib, koyib chaqqan bola hayotda nima bo'ldi bilan Chirapon boshlang'ich hamma ta'limlar qolmadi, ham shunday jismoniy tarbiyadan Boltoy akam yana dunyoni daratdi, geografiyadan o'qitib, bu yerda falon davlat bor, bu yerda falon narsa. Rahmon akam aniq hisob kitob hammasini o'qitib, bu yerda sal jonlar darbasini berib gitsangizda falon dollar oldi, bu yerda falon berasan deb aniq o'sha yerlarni o'rgatdi ustom. Mana ko'proq shunday edi o'rgatganda. Oladi yerdi. Oladi yerdi. Endi o'zimga kelsak, Shuning uchun ham chaqirib yuraylik. Endi o'zimga kelsak, endi yana assalomu alaykum. Bu tasviriy san'at degan ham navba kerak bu ham deb ko'plar aytadi. Sizlar hayotda bir go'zal boqish, go'zal qalb bilan insoniyat faqat qalbida yaxshilik tuyg'ularni ko'rishni, musiqa bo'lsa agar Alloh taolo insoniyatga jon ato etgan vaqtda shu qora nega kiraman loyli ichida, jasad ichida deganda jon shu vaqtimda musiqa chalingan dedi. Ne chalingan vaqtimda neyni ovozi bilan jon kirgan qafasa. Shundan beri qiynatdi dedi bu yaratgan Alloh taoloning narsa qafasi ichida. Yani shu paytlarda ya yegan vaqtimda o'qituvchi bo'lgandan keyin hozir mutaxassis o'qituvchilar keldi. Ben shu rasm darslar qo'shimcha musiqa fanidan ham berdim. Ko'pchilik o'yladi konservatoriyani bitirgan, boshqa ketgan debdi. Shu vaqtda ya qiziqarli voqealar ham bo'lgan ekan, buning uchun ozroq uzr so'raymiz. Hayotimizni hammani san'atkor etacak bo'lamiz. Hayotimizni hammani rassom etacak bo'lamiz. Chiroyli yozilgan ekanda so'zlar qarab o'tirsamda har bir millatning saodat, davlatning tinchi va rohati yoshlarning yaxshi tarbiyasiga bog'liqdir deydi. Shu vaqtda eshitsanglar, ya murg'ay qalblarim bilan bir hayotga bo'lgan ishonch ko'zlari bilan qarab o'tirganimizda shu ustozlarimiz yaxshi ta'lim berar ekan, bir ajoyib insonlar bo'lib, eldimizda bir sen endi bizlar shu bolasizsan lekin o'quvchimizsan. Bir chiroyli qarab o'tiribsiz hozir yana bir boshqacha bo'lib turibman. Yana yaqinda bir 45 yillik yubiley bo'libdida shu Kattaldagi maktabda bizani direktor tashlab berdimi? Qarasam 3 o'qituvchi o'tiribdida shu yerda 3 o'qituvchi. Buni ham birisi o'qitma, ikkisi men daymanda men tarafga ham 100%. Sizlarni nima ne demek ya 45 yilliklaringiz, 55 yilliklar, 60 yilliklar shunday ko'p bo'lyapti ya 50 yillik, 20 yillik, 30 yillik hamma shuni o'rtadagilar ham berib qoladi deb ko'plar. Bu hayot ochiq deydi-ku, ochiq bo'lganda hayot oyamaydi hech kim. Shu aramızda shu 50 yillikdan, 100 yillikdan shu ustozlarimiz bilan birgalikda o'tirib shunday tabriklab o'tirmak hammangiz o'zlaringiz ham orangizda hech kim yo'qotmasdan bir-biriga hazillashib yurib anchalik kuyulib qolgansizlar. Tabriklab o'tirmak nasib etsin. Hammangizni yoshliklaringizda shu ustozlar bilan birga qatnashib, ishlaringizda rivoj, yurtimizni obodonchilik, farovonchiligini bersin. Yana qaytardim, har millatni saodatli, davlatni tinchligine bog'liq deydi. Hamma yerda urush, janjal bo'lib turibdi. Prezidentimizga rahmat, shu davlat boshchilarimizga rahmat. Tinchgina o'tiribmiz. Xohlagan ishni etamiz, xohlagan qilib ishlaymiz. Xohlagan davlatga yuvarib turibdi. Agar bir qaror chiqsa, hech yerga bormasmi? Hamma narsa tamom, to'g'rimi? Bir shukr etib davlatimizda yashab o'tiribmiz. Shunchalik anjumanlar tayyorlab tursa hozir qaraganda. Men hozir lazgini urmasam, to'larni bor, urmasam chiqib ketaverasiz. Demak, men yaxshi o'qitganman shu fanlarda. Yani mehnat ham etganman hammasini. Mehnat orqasidan mehnatsiz bormi baqlar. Har bir xonalarni aylantirib o'tiribsizlar. Güç, quvvat, ustozlarimizga sog'lik, salomatlik tilayman. Hamma hozir meni ko'zim bilan navqiron bo'layman. Men navqiron ne yaxshi bilsa deb turibdi bular Xudoy. Sizlarga geldiğinizde şunu şey durmak nasip etsin. Sizlere her birinizni ya murg'ak qalbimiz, murg'ak chiroyli hayotga boqqan ko'zlaringiz meni ko'zim bilan turibdi. Hamma shunday durdi. Hamma shunday hayotimizga, elimizga, yurtimizga chiroyli ko'z bilan boqmiz. Ya A tarafga qarasak, shunday ko'rinadi. Yana napazlar sharoitimizda ham chiroyli qilib aytib o'tiribdi, ya'ni baholarlar qo'yadi boshqa yerlardan bozilmagan. Aslında shu vaqtda napazlar klass bo'lmadi. Birga ishlashgan napazlar bilan o'qitgan lider deb aytamiz, yaxshi o'quvchilar chiqib qoladi arada shunday hammani tarafdan ketadi. Shunday bo'lganda bozilmagan bu qo'yganda shunlarni beryapti. Bahona qo'yib o'zi taqlaydi deb. Negachilikka beryapti? Bu jonni saqla, shundan hammamizda ko'radi. Bize yapmayıp yutmayıp. Berini yapmayacak. Bir kazanda bir lazıma geldik, kaç çıkıp gelsin. Gübre akşam günde aytdi, mama hayron bo'laman. 2 gün eldi, 3 gün eldi, bu obraz yanında oturup bular mesela tuvarada 5-6 oturup tashkil etamiz. Ovda tashkil etib bo'lmay, to'g'ri bir kunda tashkil etib bular katta rahmat deb o'zimcha rahmat aytib berardim-da. Haqiqatda shunday bo'lmadimi? Bunday narsa didorimizdan ayirmasin. Ham o bir-biringizni didoringizni do'yib eshitsa, o'rningiz yo'qolmasin. Yana tashkilotchi yigitlarimiz og'ir bo'ladi, baribir umuman 12 10 aytganimizda tashkilotchi turadimi orqasida. Shu og'irchilik sizdan ayirmasin. Alloh sizlarga rahmat. İşlerinizde rivoj hammamiz ustozlar sizlarga rahmat. Endi lekin hayolga yetmasak dedi. Bir kun beramiz. Avvalambor yana bir martaba ustozlarimiz qayta tashkilotchilarga rahmat, tashkilotchilarga rahmat. Bizlarni bu sinfimiz bilan baribir bu ko'p kuzataman o'zim ham. To'ylarda, umuman hamma tashkilot tadbirlarda shu birgalikda og'izbirchiligiga ko'z tegmasin. Rahmat tashkilotchilarga. Endi ruxsatlaringiz bilan sinfdoshlar xohlasangiz hammasini, xohlasangiz san'atli bir 3tasiga so'z beramiz. Ulardan man rahmat. Rahmat. Bugungi 30 yillik yubileydan orqaga orqamizdan qarasam, 30 yilni bunday olganda maktabga kelganimizda 40 yil bo'libdi. 10 yil maktabda o'qigan bo'lsak, 30 yil, 40 yil, shu maktabga kelganimizda 40 yil bo'libdi. Endi bunday olganda bir odamni hayoti, kimlardir bordir, kimlardir yo'qdir, nima bo'lganda ham umumiy davomatdan 80 foizi bor. Xursandmiz. O'quvchilarimiz, ayniqsa ustozlarimiz, har bittangiz bir tarixsiz. Misol uchun, man bekor ko'rganman, ko'zimdan yosh kelmadi sizlarni ko'rib, shu bolaligimga, yoshligimga qaytgandek bo'ldim. O'simbay aka mana direktor bo'lib uzoq yillar ishladi, juda bosiq. Avval muammo bo'lsa, qayerimdan direktorni ham ko'p nima vajohatli nima yo'q, og'ir bosiqlik bilan sekin so'zlab o'tib ketardingiz. O'simbay aka juda og'ir bosiqlik bilan. Ishlashga bilan, boshqa direktorlar bilan ko'p ishlashganimdan ko'ramanda, siz juda og'ir bosiq, shuning uchun shuncha ishladingiz, juda og'ir bosiqlik bilan. Ro'zim aka bilan man aytib, haqiqiy ustozim Ro'zim aka hamma yerda hozir yaxshi. Даже YouTubelarda ko'rib o'tiraman yurib Ro'zim akani, artistlarni YouTubelarda yuribsiz, Ro'zim aka. Shundan deyishingiz yaxshi sizni. Gulchehra opa, haqiqiy ustozimiz sizlar. Man hozircha shu a deganda non anor qo'yganingiz, o deganda olma qo'ygan rasmlaringizgacha birma bir erib, ovozimiz ham balandladi, javob so'zlab, ovoz bilan ovozimiz balandladida, ovoz bilan olardingizda shu vaqtda. Shuning uchun Qobiliyat akadan bu narsani biza katta ovozim endi stadionda yuguradi, stadionda yugurtiradi. Bizlar katta ovoz uyalganmizmi? Keyin boboy cho'qillar, shu to'rtisi Ro'zimov boradi, mana kimlardir shular yugurmadi degan. Boboyni kabinetini bergandan eshitdinglar. Физкультурада necha yugurmadinglar dedi. Yera qarab, hey, uloq. Uloq degan so'z, boboyim shunaqa so'zlar so'zlagan birinchi marta eshitishimda. Nega borib so'rabman, uloq degan nima u deb. 8dan 9dan o'qiymiz, uloq davom qildik. Keyin boboyimni kabinetiga beradi-ku. Boboyim shu kabinetda yugurib o'tirdi. Biza stadionda 3 marta yugurib, keyin chiqdik. Qarang, siyosatda shu vaqtda. Hozir bunday ettirish qiyin bolalarga. Ha. Boboyim nimasi bilan yugurganmiz shunda lekin. Boltaboy akani eslayman. Boltaboy aka bir qo'shimcha ishlarni ham aytib yurardi. Yugurib kelardingizda bolalar, hozir bunday emasmisiz? Yugurib kelib dars o'tib darrov ketadi eslasangizlar. Ha, nega tamanlar nimalarni aytardilar shu vaqtlarda, yomon ko'p ishlarlar. Hozir nomzod. Ha. Zamon akadan eng bir bilimni, aqlni, og'irlik, bosiqlikni o'rganganmiz. Qancha bilim bo'lsa ham odam juda og'ir bosiqadi. Hech qachon man shundayman demaganlar, shuncha natijalar erish. Demak, har bitta ustozdan bir narsani o'rganganmiz. Man hammangizga ta'zimdaman, rahmat hammalaringizga. Boringizga shukur. 50 yillik, 100 yillik uchrashuvlarimizdan kelgan sizlarni har doim mehr muhabbat bilan kutib olamiz. To'g'ri, bizlar hammamiz o'qimandirmiz, lekin hammamiz jamiyat uchun foydali ish qilib, hech qaysimiz o'g'ri bo'lmadik, hech qaysimiz bir jinoyatchi bo'lmadik, qamalmadi hech kim. Jamiyat uchun foydasi tegib o'tiribdi hammasi. To'g'ri, oilasi uchun, jamiyat uchun qaysinidir foydasi tegib o'tiribdi. Man shundan shularni shunday bo'lishidan siz ustozlarimni roli kattaligini bilaman. Rahmat hammangizga. Sog' bo'ling. Hurmatli ustozlar, sinfdosh do'stlar, shu hammangizni shu kelgan hayit ayyomlari bilan avvalambor tabriklayman. Shu 30 yillik yubiley bilan tabriklayman. Ustozlarga katta rahmat. Shu bilim berib, tarbiya berib, shu darajaga yetib, yana har qaysimiz hozir bir oilaning boshchisi bo'lib, shu 40 yillik, 50 yillik yubileylardan hech kimni o'rni yo'qolmagan holda birgalikda shu tadbirlarni o'tkazmak nasib etsin. Ustozlarga rahmat hammangizga. Hech kim o'rni yo'qolmasin. Hamisha yaxshi kun bo'lsin elimizda. Qo'rqitdi. Haqiqatda olib chiqib shu fizkulturani metodikasini o'rgatadigan ustozlarning birisi. Bu. Man bekordan bekor to'xtalib turganim yo'q. Har bir narsani borib ana shu uzunlikka sakrash bo'ladimi, yugurish bo'ladimi, umumiy rivojlantiruvchi mashqlar bo'ladimi, hammasi o'rgatadi. Hozir o'qituvchilar man nimaga to'xtalib turibman? Shunday chiqadida bir ikki qizlarimiz bor, o'zim otamdan edi. Deb turib to'pni otib beradidan yo'q keyin o'qituvchi. Bunday maqsad mendan edi. Yo'q, real bolam hozir endi Xudoga shukr yaxshi bir yigitlar keldi hozir. Ana Ixtiyor ham keldi, keyin u Toshdemirda ham olloy keldi. O'ta kuchli fizkultura o'qituvchilari keldi. Zo'r, rivojlanish zo'r hozir. Lekin shu narsalar bo'lgan. Har bitta tema yozilgan. Bo'lmasa hozir qachon qarama qizlar tushib ketdi. Bilasiz? She'riyat, Stipendiya bitirib keldi, hurmat Aygul opaga ham bizlar geometriya bilan matematikaga kirib boshladik. Sizlarmi Aygul opaga? O'zini shaharliklarni o'zlar qishloqdan hammamiz. Shu bu gendan baribir universitet tugab ketganmanimcha petni tugatmaganda o'quvchining psixologiyasiga teskari yuryapti. Gendan haqiqiy bahosini qo'yamanda bizlar baholarni tushirib tashladi. Mana 4 qo'ydi. Yana kimlardir 4 qo'ydi. Ha, keyin chetda 8 o'qigan, 7 o'qigan. Chetamiz buni, nimadir qilish kerak-ku. O'qituvchi keladi, stolni bunday qo'yib qo'yadi. Stolni bunday tortib, tengdan yiqadi. Alloh. Hozir o'ylayman, hozirgi yoshimda shu narsani o'ylasam, yurak katta yurak bo'lgan ekanda shu bolani yuragida. Nexni qoqdi, nexni endi o'zidan chiqdi-ku. Stolni kirgizib qo'ydik. Yo, shu mexni kim qoqdi? Shu mexni kim qoqdi? Yo'q. Yo'q, kim qoqdi shu mexni? Vallahi o'g'il bola. Lekin men Mexni qoqdi, qo'rqmaning ayting, shu kelib o'tirsam ish bo'ladi deb. Keldi, bolam bechora qaradi. Zayn shu qaramasinda, salomlab salom dedi, shu qaramasinda o'tirsin deb turibmiz. Shu o'tirsa, endi nima, turmushga chiqmoqqa kechdim. Keyin kursini kirgizib qo'ydi, kursini. Shunday bitta kursini ko'rdida u sarim qip-qizil bo'ldi. Yig'ladi. Yig'lab o'tirdi. Hammaga o'tirdi. Turmoq. Turmadigan qaranda. So'ramadi. Boboyim chaqirib kelinglar dedi. Xo'jayevani boboyim chaqirib kelishadi. Yo'q demadi dedi. Boboyim yarim qaytib keldi, boboyim yo'q dedi. Shundan keyin bizlar kirmadi o'shida. Qaytib kelmadi. Kirmadi, qaytib kelmadi shu voqeadan keyin shunday. Lekin hozir o'zim o'qituvchiman. Shu narsadan qo'rqaman, bu yurak bor ekanda qarang, o'qituvchiga nisbatan shu ishni etganmiz. Yo'q, shu qaytmasin deymanda. Qaytib keling. Bizlardan bir bor. Boshqa bir so'zlamaymi? Yana so'zlardan endi Chiq maqsud. Ustozlarimiza kelganiga rahmat. Talaba sinfdoshlarimiz. Doim shundan keyin 40 yil, 50 yil, 60 yilliklardan hammangiz birga ko'rish nasib etsin. Shu bergan bilimlaringizga, tarbiyangizga, ta'limingizga hammasi uchun rahmat. Sinfdoshlarimiz ham hammasi bilan faxrlanamiz. Bir-birisini ajoyib qizlarimiz, bolalarimiz hammasi oilasi uchun, jamiyat uchun kerakli insonlar. Hammangiz sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yigitlardan. Azamat, so'zla. Assalomu alaykum. Ustozlar, shu 30 yillik yubileyimiz ekan, shu sinfdoshlarni tabriklaymiz. Shu bayram bilan. Shu ustozlarimizga ming rahmat. Yana shu bizlarni o'qitib, shu darajaga yetirib, yana kimdir muallim, kimdir doktor, kimdir nay, kimdir kasb bilan, har kim o'z yo'lini topib turib, yana shunday aytdi. Shu ustozlarimizga rahmat. Shu ustozlarimizga yana 40 yillik, 50 yillik, 60 yilliklardan shunday birgalikda shu davrada o'tirib, shunday tabriklab o'tiraveramiz. Rahmat. Endi ruxsatlaringiz bilan mana shu to'lqinni o'g'li shunda o'tirib, to'lqinni ruhi romonlari shod bo'lsin, og'ayimiz edi, sinfdoshimiz edi. Agar hozir hayot bo'lganlarida o'zi tashkillashtirib, o'zi hamma ishlarni o'zi ishlatardi. Hozir endi oramizda yo'q, lekin o'g'li yana bir tomchi suvdek o'ziga o'xshaydi. To'lqinni yoshligini o'xshaydi, to'g'rimi? Lekin hurmatli ustozlar, sizlarni 30 yillik yubileylaringiz bilan tabriklayman. Shu yana hozir akamni hurmat etib chaqirdimlar. 10 yillikida o'zi boradi. 10 yillikda. 20 yillikda, 20 yillikda opam keldi adashmasam. Men mingdan ming rahmat aytaman sizlar uchun. Shuni hurmat yuzasidan. Rahmat. Endi hammangizni oilangizga tinchlik, xotirjamlik tilayman. Yaqinda 2023-yilda to'yim bo'ldi. Ko'pchiligingiz keldinglar, rahmat. Shu akamni hurmatini qilib, shunday og'izbirchiligingizdan ayrilmasin. Rahmat. Rahmat. Turmush o'rtog'ina rahmat aytamiz, sababi to'lqindan keyin ikki farzandni tarbiyaladi, kattaladi. Bu byudjetga kirdi shu bola. Qiz ham o'qidi. Rahmat. Rahmat Endiki masalani Allah bo'lsa, endi bir taklif bor. Ming sizimizdan bir qizimiz dedi. O'tganlarni qilsang yor, Alloh qilar seni shod degan yeri bor. Shu ustozlarimiz, o'tgan shogirdlarimiz shu Boltaboydan bir Qur'on tilovat qilsa. Bo'lsa emasmi sizlar? أليس الذي خلق السماوات والأرض مثلهم ولا هو خلاق عليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muhammed İmamımız Sultan Muhammed Seçen Muhammed Yüzügün Şehir Hakkı'nın Hamdaslarını Allah rahmet etsin. Kavramlarını iman olarak Allah'ım şehirler size bir devlet versin. Bundan keyin hem yüzüne Allah'ın nasip olmadı. Ötkenlerimize rahmet etsin, kalanlarımıza sağlık, selametlik versin. Daim şu işleriniz o'ng hamisha shunday yaxshi kunlarda qatnashib, bir-birimizni tabriklash nasib etsin. Shu hayitlarimiz ham qutlu muborak bo'lsin. 30 yillik bayramlaringiz ham shu qutlu muborak bo'lib, 40, 50, 60, 70, 80 yerine girib, shunday yaxshi kunlarda kuch quvvat bering Xudo. Ishlaringiz o'ng bo'lsin, martabalar.